Assalomu alaykum qadrdonlar. Bu videomuz asosan o'zimizning hamkasblar uchun. Mendan ko'p so'rashyapti. Hisob-kitob qiladigan programma haqida to'liqroq video qilib bering deb savollar kelgan. Hozir shuni ko'rsatib, tushuntirishga harakat qilamiz. Boshdan boshlayman. Bizdan qaysi programma ishlatasiz, qaysi biri oson, qulay degan savollar. Men ishlatadigan programmani ko'rsataman sizlarga. Noldan internetda mana skachat qilishdan boshlaymiz. Win Studio deb yozamiz. Win Studio deb yozilganda poisk berilsa o'zi chiqadi. Internetni yoqamiz. İnternetimiz ochiq ekan. Tak, yondi. Win Studio mana chiqqanda birinchida turadi o'zi, mana sariq emblemasini ko'rishlaringiz mumkin. Shu narsani skachat qilib o'rnatib olishlaringiz kerak. Menda bu skachat qilingan, shu sababdan открыть qilaman. Programmaning ichiga mana kirib ketdi. Shundan keyin asosiy qilinadigan ishlar price degan bo'limi bor. Qizilda dollar dizinachogi turibdi mana shu joyga kiriladi. Kirgandan keyin qilinadigan ishlarimiz asosan eng bizga kerakli bo'ladigan joyi mana bu sariq bilan ko'rsatib qo'yilgan tablitsa okkunli sistema degan bo'lim bizga eng kerakli shu bo'lim hisoblanadi. Shu joydan qilinadigan ishlarimizni boshlaymiz. Asosan shu ishlar qilinadi. Endi albatta nima qilish kerak? Hozir kamerani yoqishga harakat qilib ko'ramiz. Kamerani yoqaman. Kamera mana yondi. Qilinadigan ishimiz oldiga aylantiraman. Mana bunga o'xshab narxlarni hisoblab yozib tayyorlab olganman. Har bir profilda 1 metr narxini, deylik mana oq plastmassa 6000 da 1 metri kosasi, qanoti, o'rtasi, shtapigi metalli lambrilari svetnoy i oq lambrisi o'sha 1 kvadrat metri qancha, balkon profillarini metri qancha, xuddi shu holatda qilib har birini metrajni yozib olganman. Bu zolotoy dub 6000 seriya. Bu ham xuddi shunaqa ko'rinishda har biri yozilgan. Xullas sizlar qanaqa profil ishlatsalaring, har birini xuddi shunaqa 1 metrini yozib chiqarib olasizlar. I batta kvadrat metriga ketadigan nima deydi? Mahsulotlar bor, lambri bor, boshqasi bor. Xuddi shularni ham hammasini yozib kvadrat metrga yozib olasizlar. Mana xuddi shuni tayyorlab tayyor qilib olganman. Shuni hisoblab 15-20 minut vaqtlaring ketadi. Kerakli profilni hisob kitobini chiqarib olasizlar. Endi qanaqa qilib kirgizish kerak degan savol bo'ladi. Boshqatdan yana kiramiz. Kamerani o'chirib qo'yaman. Price bo'limiga kiramiz. Price bo'limiga kirganimizdan keyin yana o'sha sariq bo'limdagi joyga kiramiz. Shu joydan kirganlaringda eski profillar bo'ladi. O'sha rossiyski profillarni narxlari bilan kirgizilgan. Ularni yonga surganlaringda X degan oxirida mana X turibdi. X'larni bosib, mana bunday qilib bosib, udalet qilib tashlash kerak. Udalet qilgandan keyin yangi bo'limga o'sha yonida mana plus tugmasini bosilsa mana chiqadi new system. Shu joyga o'zingiz masalan alyumin deb yozdik, gotov. Okey. Mana bu bo'lim ochildi. Shu joyda har birini metrajni yozib chiqasizlar. Deylik, albatta mana oq alyuminni kirgizib qo'yaveraman. Tushuntirib nima qilishki, keyin o'chirib yuboramiz. Oq alyuminimiz 35700 so'm hozirgi paytda. Mana 35700. 35700. Endi o'rta qanotlarini narxlari bir xilda 43000 chiqibdi. Shu hisoblaganim. Mana 43. Ikkinchisiga mana 43000. Створка, импост yozuvlari masalan hamma tushunadi, bularni ko'rsatib o'tirmayapman. Hatta balkon profili bor. Balkon profili 88000 so'm chiqibdi. Mana 88 88 1 2 3 88000.
sandwich panel, o'sha PVC lambri 120 ming bir kvadrat metre, bunu yozamiz, hisoblab chiqaman. Endi 1000 so'm, 2000 so'm razini saqlashi mumkin. Lekin hisoblashga laxta chiqmasligi uchun hatto butun sonlar qilib yozsangiz bo'laradi. Masalan, 1000 so'm, 2000 so'm katta razini bermaydi hisob-kitobda. Endigi narsalar, masalan, shtapik. Shtapikning narxini 14200 so'm chiqibdi. Mana 14200. Rezinalar, masalan, 2000 so'm rezina. Albatta U rezina bor, X bosmalar bor. Shularni o'rta narxini hisoblab yozib qo'yiladi, masalan, 2000 so'm bilan hisobi chiqaveradi. Keyin shu joylarda armirovkalar, masalan, plastiklarni ichiga solinadigan narsa. Ular bunda alyuminda yo'q. Keyin bitta ochilishlar soni bor. Ochilishlar masalan yonga, o'sha o'ng chap qilib yoki pastdan, tevadan pastga, forchka ko'rinishida qilish mumkin. Shunga qarab yozasiz. Masalan, pavorotni atkidnoy plastmassada bor, alyuminda yo'q. Pavorot gorizontalni, vertikalni bor. Shularga masalan bitta tijda narxini, masalan, ikkita petli, eshik bo'ladigan bo'lsa 3ta petli, shularni narxlarini chiqarib, hisob-kitob qilib yoziladi. Endi men hisoblaganman, o'sha 60000 grubi yozilgan 3ta petli ayu, ruchka delfin i tijda hisobini qilib, o'sha 60000 so'm mana qo'yganman. Masalan, sizlar oladigan narxlar arzon bo'lishi mumkin. Sizlar kamroq summani yozib qo'yasizlar. Yonida ham xuddi shunaqa o'ng chapligini hisobiga bunga ham 60000 yozib qo'yiladi. Yonga o'tkazamiz, bo'shlik qoladigan joylari bor. Hatto mana usulitil uglar rami degan joy bor. Bu o'sha burchaklarga ishlatadigan archalari. Archalarni qanchadan oladigan bo'lsangiz, shu narxni yozib qo'yasiz. Mana 2000 so'mdan qalinroq archa olinadi. Agar metrajni oladigan bo'lsalar, metrajni bo'lib bitta donasi qanchaga tushsa shuni yozasizlar. Albatta mana sayidentlar 1000 so'm sayidentlarga yozib qo'yamiz. Shu bilan mana alyumin hisob-kitob qiladigan price'imiz tayyor bo'ldi. Qolgan profillar ham xuddi shu ko'rinishda qilib kirgiziladi. Endi PVC'lar so'rashgan mandan plastmassalarni. E'tibor beringlar, mana plastmassa birinchida turgani 6000 trio zolotoy. Xuddi shunaqa 1 metrini narxi bo'lib yozilgan profil, hatto shtapiklari va panel, o'sha sandwich panel, lambrisi 1 kvadrat metr qanchaga chiqadigan bo'lsa, shuni yozasizlar. Yonga o'tkazib 1 metr rezinani narxi. Так, shtapikda narx yoziladi. Undan keyin armirovka karkas degan joylar bor. Shu joyga 1 metr profilni uzunligini yozasizlar. Assalomu alaykum. Undan keyin armirovka balkonni profil bor, uni yozasiz. Metrajni qancha chiqadigan bo'lsa, pavorotni atkidnoy, slojni mexanizmlarni o'sha bitta komplektini yozasiz. Gorizontal, vertikalni ochilishlar, 3ta petli, ispanetka, ruchka shularga o'xshab, alyuminga o'xshatib yoziladi. Yonlari bo'sh qolaveradi. Injektor impost. Bu sayidentlar, sayidentlar zavodsko ishlatasizmi yoki bo'lmasa o'sha ordonidami? Batta o'sha narxi yoziladi. Mana 6.5 ming yozilgan. Qolgan qismlar bo'shligicha qolaveradi. Mana hozir sizlarga shu sistemalar bo'limini ozgina ko'rsatib o'taman. Sal sekinlashtirib ko'rsataman. Zarur bo'lsa, kimlardir qiziqsa shu joydan ko'chirib yozib olsalar ham bo'ladi. Tayyor, nima deydi? Hisob-kitob qilib chiqarilgan. Yondagi yozuvlari bor, nomlari, shu nomlardan o'zlaringa to'g'rilab yozib olasizlar. Endi yonga sekin jildiramiz. Har bitta bo'limlarda o'zlaring ko'rib kerakli bo'limlarda kerakli joylarini yozib ko'chirib olsalaring bo'ldi.
sizlarga osonroq bo'ladi. Bemalol narxlarni kirgizib olsalar ham bo'ladi. Şu joygacha qolgan joylari pustoy holatda turadi. Tak, endi bizda bu alyuminiy degan bo'limni o'chirib tashlayman. Tak. 3-da turibdi, menda bor edi, prosta ko'rsatgani yozdim. Bu bo'ldi. Endigi bo'lim bu ham muhim, asosiy bo'limlardan biri. Oynalar, stiklo paketlar bo'limi. Bu joyda o'zingizga kerakli bo'lgan oynalarni kirgizasizlar. Aytganimdek, oldingi bo'limlardagini eski narxlarni udalet qilib, har birini o'chirib, bu yonda X bor. Shundan keyin yana ba'da plusni bosib, yangi o'zaring kerakli oynalar nomini yozib, o'zaring tushunadigan holatda qilib qo'yasizlar. Shu bilan keyin narxlarni kirgizish bo'limi keladi. Agar sizlarda bir qavat bo'ladigan bo'lsa, birinchi qatoriga mana stiklo первый shu joyda masalan birinchisini narxini yozib qo'yasiz. Deylik 50 ming, 40 ming, 45 ming, 1 kvadrat metr qancha bo'ladigan bo'lsa, shuni yozasizlar. Agar sizlarda paket bo'ladigan bo'lsa, birinchi va ikkinchiga ham narxni yozasizlar. Masalan, oq aynagingiz 40 ming, birinchisi 40 ming bo'lsa, paket bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi bo'limga ham shu joyga 40 ming so'm deb yozasizlar. Mana hozir bittasini ko'rsataman. Mana bu joyga mana deylik 40 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisiga ham mana 40 ming so'm yozasizlar. Bu uje ikkita paketni hisobi. Endi yonga jildiramiz. Hatto mana butilli lenta degan joy bor. Bu joyga o'sha 1 metrni yozib qo'yasizlar. Mana pashti 2 ming so'm butildan bilasizlar. Ozginadan atqotlar chiqib qolishi mumkin. Ishlamaydigan atqotlar shuni hisobiga 2 ming so'm yoziladi. Germetikasi. Germetikasiga ular metriga hisob kitob qilsa ham bo'ladi, yo bo'lmasam bitta paketiga. Bizda metriga bo'lgani uchun mana 5 ming so'm 1 metr joyiga 5 ming so'm germetika ketadi mana. Endi bo'ldi, shu bilan oyna paketlarni bo'limi ham shu bilan tayyor bo'ladi. Udalib tashladim, kerak emas. Bag'da podokonniklar. Podokonniklar ham xuddi aytganimdek, bu joydagi narxlar hali to'g'rilanmagan. Vaqtim bo'lgan yo'q to'g'rilagani, buni kirgizmaysizlar. O'zlaring har bir metrini hisoblab, o'sha metrini yozib qo'yasizlar. Yoniga mana 20lik zolotoy, 25lik zolotoy, 30lik zolotoy qilib yozib-yozib, keyin metrini yozib qo'yasizlar. Yoniga bokovoy krishkalari bor, shu zaglushkalari bor. Ularni oqlarini kirgizasizlar, kirgizib yozib qo'ysa ham bo'ladi. Keyin tablitsa furnitura bo'limi bor. Bu joyga o'zlarini ishlatiladigan eng ko'p ishlatiladigan aksessuarlar. Masalan, alyumin eshiklarga 53 zamok ishlatilinadi. Uni ruchkasi bitta komplekti qancha bo'ladigan bo'lsa, shuni yozib qo'yasizlar. Mana hozir 100 ming so'm yozilgan bir komplektiga. Endi arzonroqlari ham bor, 80 mingligi bor, 85 mingliklari bor. Siz qaysi biridan ko'p ishlatadigan bo'lsangiz, shundan yozasizlar. Endi menda ko'proq ruchkani sal qimmatroqdan qo'yganim uchun zamoyd bilan qo'shib turib, o'sha 100 ming so'm chiqqan, o'sha 100 ming yozganman. Vanna zamoydi yozasizlar. Okunli ruchkalar, o'sha bitta ruchkamizda narxi qancha bo'lsa, shuni yozasizlar. Yana plastmassa zamoklar bor. Masalan, bitta plast zamok serdechkasi ruchkasini qo'shib, bitta summani kirgizib yozasiz. 160 ming so'm chiqqan. 160 ming so'm yozdim. Chit-chitlar, ularni yozasizlar. Pastga o'tsalaring, tablitsa rasni degan joy bor. Shu joyga masalan, samarezlarni yozsangiz bo'ladi. Penani narxini kiritsangiz bo'ladi. Shtugiga albatta kvadrat metrga qilib hisoblasangiz bo'ladi. Aytganimdek, bularni eski narxlarni o'chirib, yonida mana ko'rsatdik, plusni bosib, yangiliklarni o'zlaring yozib kiritasizlar. Shundan keyin xolasalaring, rasxodni chiqaradigan qilib bersalaring, shu bilan yetarli. Agar bir yo'la xizmatini hisoblash kerak bo'ladigan bo'lsa, bu joyga tablitsa roboti,
Xohlasangiz kvadrat metrga hisoblashni kirgizsangiz bo'ladi. Xohlasangiz masalan bunday qilib shtugiga kirgizsangiz bo'ladi. Yo bo'lmasa metrga kirgizsangiz bo'ladi. Shunga qarab hisob-kitobni qilaverasizlar. Bu unaqa qiyin narsa emas. Batta tablitsa masketni setkalarni kirgizsangiz bo'ladi. Menda ular kirgizilmagan. Ko'p incha setka qilmayman shuni hisobiga. Bular to'g'lamaganman. Kerak bo'lsa, bular ham xuddi shu usulda, har biri metrajni hisob-kitob kvadratiga hisoblab yoziladi. O'rtoqlar, mana shular asosiy bo'limlari. Agar tushunmagan joylar bo'ladigan bo'lsa, savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldirasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog'-salomat bo'linglar. Ha, yana bitta narsa, hisoblashni ko'rsataylik, hisoblash haqida ko'rsatmoqchimiz. Hisoblashga kelganda, bu joyda mana plusni bosamiz. Bosgandan keyin matta mana fason chiqdi. Matta eshik hisoblaylik, mana 80 ga 2. Mana ko'rinish. Endi buni ochilishini belgilaymiz, mana eşiğimiz lambrisini mana 70 ga qo'yamiz. 70. Mana eşik tayyor. Endi bunu hisoblash. O'tamiz bo'limga. Bu joyda mana alyuminiy oq bor ekan. Alyuminiy oqni belgiladik. Bir qavat tomchi oq oyna belgiladim. Deylik, hammom eshigi deylik, vanna zamok qo'ydik. Pena i samarezlar. Xolasiz xizmatini qo'ysiz bo'ladi. Xolasiz kvadratiga hozir masalan shuni bizdagi narxini aytaylik, shu shahar ichiga qilib beradigan narximiz 1 million 60 ming so'm bo'lyapti. Shuni o'zimiz yaqin atrofda shahar ichiga shu narxda qilib qo'yib beramiz. 80 ga 2 razmerli eshigi 1 million 60 ming so'm. Oq alyuminiydan bir qavat oddiy o'sha bir qavatlik gulli oyna qo'yib beriladi, zamoga vanna zamok qo'yib beriladi. 1 million 60 ming so'm. Agar uzoqroq bo'ladigan bo'lsa, masalan 1 million 80 ming yo bo'lmasa 1 million 100 ming bo'lishi mumkin, o'sha yo'l kira xarajatini hisobi bilan. Endi bu narsa joyga qarab narxi o'ynaydi. Bu bitta stabilni shu narx bo'ladi degani emas. Xullas shular savollar bo'lsa kommentariyada yozib qoldirasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.